Ko'rinyapmanmi yaxshigina? Men endi blogerlikni boshlayotganimda, dada, sizga kimlardir gapirganmidi? Ha, qo'y, qizing nimayam bo'lardi, undan erga ber, kim ham nima qilardi deb so'qimday so'qimday katta katta o'g'illari bor odamlar gapirganda, yig'ishtirsin qizing blogerlikni, bo'lmaydi deganlarni ko'chasiga borib kelamizmi, dada? Shu ko'chasi qayerda edi? Bu odam bo'lmaydi, shu blogerlik ham ishmi deb vaqtida gapirganlar bo'lganda, shular ko'chasiga sekin o'tib kelamizmikin? Hech kim o'zi ishonmaganda ham, mana shu dadam ukamgacha urishardi: qo'y, ishing bo'lmasin, qilsin, nimani xohlayotgan bo'lsa, shuni qilsin, deb dadam bilan ayam menga motivatsiya berardida. Esingizdami, dada? Shuning uchun endi aylantirib yuribmanda. Hali bu moshin bittaku, xudo xohlasa, oilada beshtamizmi, beshta moshin qilamiz, beshta. Odamlar o'tavering, o'tavering, iya, bemalol. Xullas, nima demoqchiman bu gapim bilan? Umuman harakatdan to'xtamaysizlar. Uchastka mana shu yerga qo'yaman, mana shu uchastkoylar oldiga qo'yaman mashina. Mana shularmidi odam bo'lmaydi qizingiz degan? Uchastkoylar gapirmagan a?